Coño, se te tiene coño. Coño, se te tiene coño. Coño, se te tiene coño. O'zimizning eng yaxshi qo'llovchisi udum ko'zoynakleri. Diyarımız istimal bazırda bizge en kerakligi mehr muhabbet ve xalqqa yor bo'lgan yurishlaşgan sorundur. Ehtiyacımız a'lo mulozimat ve yaxshi suhbatdir. Bugungi tor davrda kunda uyda o'ltiribla yengillik ve qolaylıklardan bahramon bo'lishdir. Siz izlagan ozod muhit, qolaylik turmush, mukammal baza xalqyar tanla bazırda. Keling, xalqyar tanla bazırga keling. Hamma qolaylıklar mujassamlangan xalqyar tanla bazırı sizlarning kelib mal setib olishinglarni qarshi oladi. Xalqyar xalqning yori. Saat 1'ye geldi, hiçbir adam kirmaydi. Kep qala ustam bir aldırmısla. Saçlarımı yaxşı ulap qapcıma, ötken kedin xel jalliq ulap qapdı usta. Hemen de xerida kirmegenden demiş yengen qıptırlı meni çiçimdi mo. Maqile. Ay tağa. Uflap qaldı abal işte. Şimdi tazalap buldun mu? Ha? Tugaydi de. Heh, bitti ustam. Bak set bir öğrüp sizi yapatayım ya. Şunda çıraylık ya mı ne? Ne çıraylık bunun, ne çıraylık bizden meldik keçiğinin kuyruğunun bunun Bir çıraylık. çaylık tutmak gelse kaldı. Ne yaptı bir getirin? Cim var bizim koşumuz yaman çaylık öğretti. Öpüşmeye yap. Eyne qalab baksın ustam 5 çıraylık gördüm. Bir Fatime hali kolduruz. Episod kapçıma sen çıktı kadar Fatime'nin ügüne. He, ügensilcima mendine. Ben çaç öğrüştü ülgensem dükkan bir kızmalı kredi açıysa yıkın kegel koyup bakalım. Mana. Man çuvak da, öğrensizle. Öğrenim lan. Öğrensizcima. Makul. Şıkkınlı bir bakat çıkıtay dükkanını çaçtı kendine. Man da öğriydi o adam. Astıraqsız. Kira mana. Ha, lima. Xerida geldi. Voy! Ucuh. Voy aka! Sizlik kıldınız mı? Sizlik mi? Sizler. Ha, Fatime. Sen aka. Sen? Vay ustam. Kepti ustam kepti. Vay ben bekamına kaka sizge. Aka siz yılıkı neymiş yok mu? Ha şu. Ha, çiçeğimi hesap koyayım da. Ma aka mı yılıkı ne? Ha, o yılık bizim emasmi. Ya demek çoğunluk çolpan. Çolpan ya çolpan. Kanday çiçeğimi hesap düşük kaptan da. Ha unda olsa ma çaç deme yasay. Hey! Ya bu çaçtan yasaydıran biri ma akam nikin yasay bol ma akam nikin. Bu çarşını yasamaymiz. Yasaylı. Yasamaymiz. Oy bundan yasığın bağma. Kim oltura yasaylı atayın kendine. Menin yasığım var iken sizden çeçimizden. Karan manda, kapıdan sağlığınız için her xil toy tökün, manda nimelerge, mesleçelerge, uçuruşlarga basa şunun layık qılıp yasap çıkarıp etimiz. Siz neyle olmak istediniz? Bir uçuruşqa. Ha, uçuruş var. Yok hüküm aka. Kandara şekilde yasay. Muşakan qanday yasab qo'ydi, shunda yasab qo'yay. Magano çeçinci qıra. Aş başkalar körse, kör mü kaçırdıgan qıp yasap ya? Unda olsa onu yasaş ketmedi aka. Siz bir çiçeğinizi birip duran ma akam. Yok hüküm. Neymiş qanday yasayınız? Şu an şu görüşüden kız oğlu bir sert görüneydi. Hem manda kıl ne? Manda kıl ne manda? Ma çolpa hakimizden bizden dükkanı kendine ma asan emez. Biz bak amrakça aşkınım. Şunu bir İğir kömey, navadı bir şarayet yapıp kaç dikkide kopap bir ot skotluk bir kinaraldım aryavında peşamda baktı. Tamam. Nakış kırısı nakış etkisi oldu ki sen aldıraydık ya buna. Ya aça, kulağa kaça, kalan benim çıktım nakıldan ama akerimiz atayın kattı ha. Ebimiz aşk kılımlarını araya orladı. Hadi aka çalar. Ülkenin tayyorlik. Ya aka, İşte ma aşkınlığı tayarlık ketmeyin ma aşkınlığı. Men şavşıp bin olaycı. Qani. Ha, şu yılık ya. Aycan. Yüz ağızlanmaydan, spontanmaydan apettim risteydi aldım abiga. O kana kılmayamdı. Sen ağıyla bulgan ki senin uyandı yatmay. Talada yatsan bulam değil mi? Hey yat. Men uyan mehmonxona olgan diken. Mehmahan olgan iken de nikah yatmayma, ijara kanun to'layma, to'kunun pulini to'layma dedi. Timsa opgan dasa. Arman bilishqana tamoqni yetayotgan, kirqatni yuvayotgan. Endi yenib ketmasam bular deb bo'lmama men. Bo'lmama deb. Men benim yerimni ig'lo olma demidim. Ha, muncham Fatima ekanman, Aisha yatay. Ammunchuk gulinglarni ishlatma uqdingmi? Kunda munchuk chish.
Ben ön günde Pakistan'da tamam çekiş ruhsat yok. Ne ma'qul, ma'qul. Turmusamlı bo'ldi ku bundan keyin. Atir chachima hamda aytidan boshlab. Öğretirim çaç. Rahmat, rahmat. Jo, rahmat. Bek rahmat. Sizlar dumbillardan tatlar, kechiş qarg'is suqamsan ishqda dumbillar. Ya bunda yıkıldı çırağının tadı. Burada aldıda tatimiz ne? Kalayım kat takip şunu alacağım. Ya, özünüzü Satranç görmez. kalladı oynayıp şey. Her resim bir şeyler az. Kılan kaç bizimle resim tatip koysa? He. Çıkarken bilen bir şey olayım mı? Ne mi var mı yerde? Ha. Ha, bo'ldi. Ona bizden tatlı ha. Ay, shu kishini ta'tillatdim tag'aq. Endi rav rust yasayla chash deganman. Kamış çeçini bir sert piyasa koyun. Hajizim faqat bag'ingiz yo'qmi uchirishga? Endi bu yerda dardimni to'kkim yo'qdi, lekin deb beraylik. Men o'ydilar yeshim cho'ngib ketdi, to'y qil deb oldirib ketib bordi. Lekin men hozir to'y qilgim yo'q. Nimishqa sanlarda o'zinglar bilsizlar. Endi kasbiy jihatdan xili ustuq qazinib, hammadan tunib qolgan vaqtim hozir. Endi bunda sharoit bilan to'y qilsam, kasbim tashlanib qoldi, uy bola chaqadi. Endi qilay desam, endi o'yolmadim. Endi saqlagan pulim yo'q. Bu to'y degandan bir mas'uliyat tuyg'usi nihoyat kuchli bo'lgan odam qilsin buni. Shu sharoitlarni hozirlab qo'yganda. Endi to'y qilgandan keyin xotinimning o'zi tushib qarashdi, mening shu ayollarning har xil so'rinlar bo'ldi. Uyga ketdi. Har xil chiqimlar bo'ldi endi. Pul yo'q deganlik emas, lekin keyin bola bo'ldi. Endi bu xizmatda uyda bu kasb tashlanib qolgan ishlar bo'lib qoldi. Oila ko'ngil bilib qolmaymiz. U vaqtda endi komandirga chiqadigan ishlar bo'lib qoldi. Xotinim bir qator yolg'iz qolgan bo'ldi. To'g'ri tushundish shu qator davomlashib bersa, ko'ngil so'rib qolgan. Oilaning bir yaxshi ritmli turmush buzilgan ishlar chiqaruvchi. Şu an kasbiy jihatdan texan bir ustuq qazinib bir o'ringa kelgan vaqtda, mening pulimga, mening uyimga deb bir keynimni tashlay olgan vaqtda andan to'y qilaymikin deb o'ylashgan. Bek to'g'ri o'ylabsiz deymisiz, hozir yoshlanmish turmushni bek o'yin o'rni ko'rdigan bo'lib qoldi. To'yli dis qilayotgan keyindan ajrashayotgan, mas'uliyat tuyg'usiga yo'q bu erlarning ayollarga. Bek to'g'ri o'ylabsiz. O'ttirdan ayirib jonfir qilib ikki taraf chaplab turibdi chechini. Ben bununla toy qilma dedim ben. Nasihatni harish qildim, anglamadı. Atansıqımı dedim bu musa? Anglamadı. Şu an ben bu qo'shilmayman bu to'yga. Siz demiş qo'shilmaysiz birer tıklınız birey degan ben. Ya qo'shilmayman degan to'z hakkında departman. Endi shu desam gap chiq. Men xotinimdan ajrashamay turman hozir. Aka bu ben xotlanamay kunda ustamdan akamdancha bishini ag'irtib pul bersiz men xotlasam deb so'ran qildatdim. Pul jilib bo'lamaydi. Siz qo'ygaysam deysiz ya. Qo'yarkan men to'y qildim daha. Men xotinim bilan aralashmasdan oldida o'sha og'iz bishimni og'irtatdi u. Kiraqi bir mashina chiqib qolsam, shopir ayolmi ermi deb so'raydi. Ayol bo'lib qolsa mashina chiqmayman ekanman. Chiqsam ko'ygiligim borda. Yo'lda bilmay qolsam, 50 metr jiroqlikda bir qiz olib kelib qolsa, mening ko'zim qarab turib oldi. Meni shu qiz olib qaramdi, qarmamdi deb qaraydi ekan. Endi to'y qildik. To'y qilgandan keyin endi ishxonaga kelib ozroq bir xizmat boshlaylik deb tursa, telefon qildi. Uyga onasini gap bering, ma'nasini qilib bering, bolaning onasi kam, ma'na qilib bering, aya ko'rmay, maya ko'rmadi. Ma'qul deb o ishni qilib kelguncha ish qolgan. Kashib ketgan. Oxirida shuning bilan pul akamsam uyga. Siz pul topmadingiz, pulni nega qajildingiz, kimga qajildingiz deb bir mo'j peshonamga do'qsaladi. Üniversite sizin pişanınızı doktor sinirlenip mi yerge çıktı der. O'tirma, andash xotiningizdan sizni kunligini ajrashimsan bo'lmaydi degan baloga keldingiz. Men xotin ish degan kunlayda shu, hozir jamiyat buzib ketsa, qizlar, o'g'illar jamiyat qalayim qachon o'zingiz bilasiz. Unchalik kunlimamda ayol ish degan. Endi kunlidim deb har kuni uning yinida bo'la olmadim men. Pul topmadim. U qo'saq bir narsa ham men yema, bolam ya. Qanday gap bu? Shu endi yinda o'tirib olgan qo'saq to'ymagandan keyin shu amal yo'qka. Bir mo'ch g'amni tortib, bosh og'riqni tortib o'tladim, shu ajrashib ketaymi deyman. Siz to'y qildingizmi? Ya, la qachon boytaqdi ha. O'ziga ozmikan?
Muşta şapaqlığından ayağını külleydi. Toy qilishning oldida qizlar chachirab, shapaqlik qilib, qash ko'zni o'yinib, ozroq muskulmanda namoyon qilib ketgachga, Voy, o'zingizga chiqib qo'ygan yer borga shunga. Anda chaqchaq qilmaydi, jima turmushqa. Shunday. ish qilib ajrashgan sen to'y qilmaysan. Ha, ma'qul. Ma chashni yasanglab qol. Yasaylar, yasaylar. O'tirdin aramda. Mush ustan degandek o'tirdim ayirib, chaplab, par faqat. Aka bu siz bundan burun qizlar bilan ko'rish bakmaganmammış, öydeki tanıştırgan qizlar bilan. Ko'rashgan. Ko'rashgan shundan chiqadi. Dastlabda bir qizlar bilan ko'rashgan, ko'rishib. Opol-topolda ko'rishib qoldik, o'ynagandiki, oshxonada tomoq yeylik deb shu oshxonaga kirdik tanglar. Ha. Kirib, shundoq kirishimizga oshxonaga hammasi yuluq degan gap bo'ldi. Shunda yana bir qizlar bilan nay jib qo'yiblam, o'ltadik. O'ltirib tomoq yeb, o'ltirsak, magan tarafda o'radimiz. Elaqshikni qo'yib qoldik. Qasna? Qash kim o? Voy, elaqshikni Ya sizden iş kimi kış benim iş güzel kördün mü? Bastırıp dururlar, çakırlar, bastırıp dururlar görüşme. What? Hay nima nima var? Oh my god. Oh my god, tep kimi. Hay deb tükürükleri az cütütüp yapın ama gözlerim çaçarak git bardı. Ha, mushibing shumi? Bek teyze, ustam sizden olalarla kendisi. Şunun bilan birinci qata qo'ygandim men bunda chandumay oltadim. Oltasam aqizman yeyib deb oltadi. Şunun bilan tomoq yasaq ikkinchi qata yana pong'dil qo'yib qoldilar. Ay şipinning o'zini. O'zini ovoz shunchalik ullik. Shuni men oyda chiqarib, men shipinimni ko'rib, sizlar deganda qilib yeyib qo'ydim. Bo'ldi-ku, to'xtasi bo'ldi. Aqizman qarab o'ltirdi. Shunda xijilchilikda yana davomlashdi. Tamoqimizni yeb o'ltirsak, uchinchi qata yana pong'dil qo'yibdi o'sha pin. Qo'yayotgan tema atrofga dastlab kirsam qarab qolgan tomoq yeyotganlarimiz yiliq shuka, yiliq urug'i chiqqan bola shuka degan taqizol cho'kini tashlab ketdi. Sizga anda qolgan ekan shu men baya bilib bilmaylam. Iliqna shuka deb sapdim men shu sizning to'nig'i cho'lpan bo'lgan ekan deydigan o'xshaydi ekan. Ikkinchi qata yana bir qizol bilan bir oldigan bir 15 kun so'rishib yurib, shunda yaxshi chiqishib gaplarimiz bir yerdan bo'lib qamlashib qolgan bir choyxona kirib o'ltirdik. Choyxona kirib o'ltirib paranglashib. Shunda xo'shal o'ltirgan to'q. Nereden paydo bo'ldi? Bir fuyan bir o'g'avol bor ekan. Endi o balni to'lg'ishiga endi o roldagi obrazimga to'g'ri kelmaydi-da. Aka, chengiz ustiga qattiq choy jarlab beraymi? Hamma Kızamasiya qarab chiqdi. Birdandan keyin kirdim. Aka, yana bir narsa lozimmi? Dedi, yo'q, ukam lozim emas. Bo'ldi, rahmat. Deyman yana g'et chiqdi. Uchinchi qatda yana kiribdi. Yan nima dedi Qizil aka? qarab o'ltirsa, aka, men sizga bek amroqdim aka. Mush mumkin bo'lsa ishningizni qachilab bir telefon nomeringizni bergan bo'lsangiz dokka. Ishdan chiqqaningizda unda o'ylayotgan shipinton xolasa. Deydi. Qiz olmush nomlan paranglashib daplatishgan. Xato tushunib qopding-a, qiz. Endi shunday qildi-da. Siz osa emasga juma amsi bir amal topaylikmi aşqa? O'g'avaloda bola. O'g'avalar. Vaqma ishna. Shu endi ma uchrashishim endi yana ashish qatamli uchrashishdak mag'lub bo'lsa-ku yaxshi. Lekin aqizval yana endi odamlar ichki kirib chiqolmaydi. Bir kerakli yaxshi ko'rib qolgan ishlarni. Ashta boshqasini qo'yquvim yo'qdi hozir. Shu qanday qilaman? Bir ish bo'lib bu anda. Bir amal topaylik, juma. Amal topaylar. Adash, bo'lmasa qiz bilan ko'rashga vaqt yo'q qara. Nima qilamiz ya? Hech kimni tozim mazza qilib, tomoq yeyotgan vaqtda barmog'ini taqashtirib, burningga tiqib, burningni ko'chilamiz. Mushum amal oldi men. O amal bu. Qiziga Ya bo'lmasa, hech kimni toza paranglashib, tomoq yeyotgan vaqtinglarda yo'qliq qo'yib Samsaq yapli kirantim ya. Ha, buzdu. yelkaga yuzgan narsalarni nima bor? Nima bor? Va. Lobo bastı. Lobo. Ha, lobo yensiz. Lobo yana bo'lsa. Hay, yap. Yelkaga yuzgan ish qilmaydi juma. Men ish kunni yaqsal
Qusqun bir aram bop ichim sir qapti. Makamı ben kızım yakıldı. Bo'lmasa adash. Aş filmdeki aş obrazımız boyunca görsem de eşkimiz biliverir. Ben bilib berish berman. Ash xarakter bilanmi? Ha. Sen berish beraman. Aslan hazır qana bo'lsa. Ma ustamni ro'lab bersin. Ustam yaxshi qilsizmi? Ha. Gel cip o'yan kirmadi qiz. Jipdi. Ha qanday ovoz? Ha o'tir. O'tir. Ha yaxshisiz. Va bu mening undek yaqin do'stim. Hali bir o'tirgan do'stim. Bir karavatta. Ha, Mendek amra qo'g'atgan oqshom qo'qsi yana kirib bilyatib qoldik. Sizcha nima ish qilsiz? Bankada ishlayman. Ha, shinka darslarni bijirtgansiz. Hajjab yaxshi. Mashqimizga birdan bijirib bergan. yaqinda to'y qilib. Ha, ya. Sayohat chiqmoqchi qilib. Qissaga. Voy kechib yaxshi qilganman qaramush qorigas. Yandaylarim, mushqi yankorlarim chiqibdi. Chiqini bir karvat qo'ygansizlar, aqcha. Voy sizni bak qarmasam da yingiz qarbisibdi. Nima shunday bo'lib mana? Yaxshi qildingiz. Hey bu Ay to'xtama. Amal ne qo'llanmaydi eng yaxshisi. Nima ish qildi? O'qidan xato tushunib qolmasa nima? ha shu Qizlar xato tushunsan mayli. Ko'chaga chiqib yeyib qolarmiz. Ya atrofda akşam yağış tatlanmışda kereşki olmaydı. Ya aşkanda ya bir kapite yolda fikir istemezme. Ha bilgenlik ama bizde ufak hem de. İki ufumğanlık hata düşündü. inoq shunda oldi elim Ma işkisi xatarlikka, ma işkisi tügen, to balda gap sözge yig'ib kutulashgan. Rostga debmanda. Anlash. yaxshi unda qilmaydi. Boshqa. Boshqa usul o'ylashaylik. To'y qilmoq nimda bek tasdenda. Sizmi to'y qildingizmi aka? Ha. Mama uydagilar tanishtirgan ustam. Bek men bir o'ylish boqay deb tikanman. Ya bo'ldi. Sizlar yashingiz kichikka, sizlar Shundayman. ular yaxshi o'zingiz bir Bek aldıraydı cevap işlerine toyğumu aldırab. Ya bek aldırmayman. Mening ma uzun ishlaydigan muhabbetim bo'lgan bo'lsa, dikkatsiz ep qo'ysam bo'ladi aldırgan. Voy nari gapni qilmasizlar. Ya bo'lkansizlar ishqil bir yad ishlagan kim bo'lmasa Voy akam. Ay bo'ldi amalni qilaylik mana. O'sha qo'ymasam gap qilishaymi? Qandoq saqla. Amalni O'zinglar tepimla amalni men desam uni mıg'andı kim? hey bir amal topdim. Qilaqizlarcha bir amal topdim. Mudo o'ylab men bayandan yaxshi. Ma ishkakimiz bak esilkan. Bak kichik bo'lgan. Bu hozir jamiyatimizda manchilik nam qozongan cho'lpon akalarimiz, achilarimiz bu bizning bir salonga chiqib manda gap so'zni qilib yurmaydi. Rost. Yasasizmi? Ya rahmat aka bizda bir kichik ko'may satrach bal ekan bu demay asham gapni deb qadam rahmat. Hurmatimiz Texinbek Rasmi. aka. Bak obdan akalarimiz ham bor. Shuna eng yaxshi hech qanday qilmay aka chechimizdan o'z paydi bilan qilib qo'yayman. Yasmamdo. Ya yasmayla. Şu boya kirganda bir silkirdan chechimizdan. Kurashmanda. Ya ko'rishida mana mush paydagi boya do'kon qanday chigan bo'lsa, shu paydi bilan chiqar. Ko'rishini qizlar. Ko'rishab, Qanday qilma? kim o'chqildan aka. Xanam, amsa ma'lum manda ish. Shunda men onam bilan dadam konuşturgan. Mening hozir to'y qilgim yo'q. Shunisinnimi aldab jugim yo'q. Men ma kasbimda o'zim o'ylagan shuni qilib bo'lgandan keyin, amdim o'ylashay degan. O'ydigan ko'ngilni rad qilammidan. Am sizni aldab qo'yib, bu bana tepib kelmaydisan, bu toza adabsizlik oldi ekan. Shunga deb ash jimi samimiyatligimizni ifodalab, gapni jim oldirib qo'yishingiz mencha aqizolmamda ata-onasi zo'lda axchancha. Qizvalamamda bikan ko'rabman sizni yaxshi ko'rab qilib, ba'zi sizda cho'lpon kidishgan balni yaxshi ko'rgan qizlar bajja qilamakkan ja. Shunga jim gap qilamdan. Ma tag'in umrda bir qaytib aram to'g'ri gap qildi, qarang. O qizalma sizni yaxshi ko'rib ketish notayindan o qizalg'am o'g'ildi. Uning da rost gapni qilib, ma'ni munosabatni oxirlashtirgan ishni qilam. Sen kirgan chiqqan xaridorni qani gap qilib gapdan bo'lib qolmay tag'a. Voyjon, tillaqacho. Biz ma muhabbat sohasida qilib pishva olib qoldik, dashi. Jon. Unda bo'lsa o'yin o'ynab shumash, ahvolni rasl deyman. Ashtan qilaman. Ashta qiling aka.
Ay, hiç kanda kabılık çıkmayacağın ona. Şu. O kabaldaklarım gaç yigitni deversiniz, güzel mi kapılmayın? Ha, aşağılık qilay. Bu yer çaş yastınız deb kelib sizlarga dardimizni deb kelib. Yak. Bak. Ha, unda qo'ysa biz Bo'ldi. Ya Sıldek Çolpan dükkanı kendi ben sana biz için şeref var. Bo'ldi. unda qo'ysa tag'aq amma bak yaxshi qilib kelsangiz. Rahmat. Akilar ketim kelib machi o'zga vaqtda sana chashyapsiz. Ay sakal bir basma. Şunda kolumuz yenge. Bo'ldi. Ha, men artistlarimiz tavsiya qilib qo'ya chash yastırgan ishlar bo'lsa, gap filmlarga. Rahmat. Maqul ki kep durma. Ma'qul. Maqul. Xo'sh. Maqul akam sen. Maqul kep durma aka. Ağıllama ustam, ağıllama. O artistlik için bizim tüyeceğin kıydıgan oldu ya. Eğer sen kep kalsa, ben yarab kalsam, birer olga çıkıp minsin olup kessem, sizligi bu kaç birim ustam? Rahmat yo'g'ash qildi ekanlar. Sizligi bu kaç birimi? Voy qanday qilay? Sizlar Çolpan bop kitlar. Sizlar ma balning keyninchib Çolpan bolimi demay. Eng yaxshi ata-ona tanishgan göp bitilib cho'kan bo'lasiz. Ay ağzılardan zerli tamçıydı sılnan. Eğer çolpan bop gitip kalsam kalsılar, asıllıca meni yana çay kutamı getirem. Vatan. Yana çay. Men hech qanday chechinlarni shashlarni yasayman. Ya ustam sana hiç kısamayman. Bo'ldi ishinglarni tepib qilinglar. Ha maqul. Çolpan bolamadan. Kecha chiqqandan uflaman endi. Gözünü yumup puflaylasın. Ejib qo'shib ketdim. Men ichidagi bir narsani netlamagan shuni qiltajmatlar qachon. Ha. Voy 4 yil oltin taqit etmaydigan maymoq. Qachonli qarsa shu. Alhamdulillah qoldi. Voy odash nima dedim sen nima og'aynaga o'xshatamdim da. Manda nima? Voy, ma'qulmi? Chiroyli ko'rishni Buna chiroyim bor? Ejib naqshin teyze etib Ha, shunda bo'ldi. Mush ovoz sizdan chiqatamda? Vo. Akidap bo'lib, akidam doğğuyumtum ya ağaçda o'g'iyumtum deb faqat. taqashdimi? Yo'q, taqashmadi. Apıl dedim Cuma, prem. Voy, kulishmaymi dedim.